Assalomu alaykum. Agar siz farzandingizda quyidagilarni sezgan bo'lsangiz, u V shaklida o'tirgan bo'lsa, yurishda ichkariga qarab yursa, ya'ni косолап lik holati yuzaga kelsa yoki oyog'ini qo'yganda panjaning tashqi qirrasi yerga tegib tursa, bu oddiy holat emas, balki murakkab deformatsiya bo'lishi mumkin. Bunday muammo faqat fizioterapiya yoki massaj bilan to'liq bartaraf etilmaydi. Siz mutaxassisga murojaat qilishingiz kerak. Farzandingiz ichkariga bosib yuryaptimi? Balki sabab oyoqda emasdir. Salom, men bolaning tos qismiman va men bunga ta'sir qilaman. Ko'pincha e'tibor darrov panjalarga, oyoqlarga qaratiladi va davolash ham o'sha yerdan boshlanadi. Lekin agar son suyagi chiqib ketsa yoki siljib ketsa yokida noto'g'ri burilsa, son ichkariga tortiladi, tizza va boldir ham shunga moslashadi. Natijada panjalar ham burilib ketadi. Bularning barchasi mushaklar faoliyati bilan bog'liq. Bola o'sishi jarayonida uning suyaklari mushaklar ta'sirida asta-sekin shakllanadi. Mushaklar qanday ishlasa, oyoq, son va panjalar ham shunga qarab rivojlanadi. Agar tizimning bir qismi yetarli ishlamasa, butun tizim sekinlashadi va bu zaif bo'g'in tamoyili. Zaif joy boshqalarni ham ortga tortadi. Shuning uchun косолап lik bu faqat panja muammosi emas, bu uchta segmentga tegishli: oyoq panjasi, boldir va son. Agar siz bunday holatni sezsangiz, shunchaki kuzatib o'tirmang, faol choralarni ko'ring. Sizda Hindistondan kelgan professor doktor Pradip Singh qabuliga yozilish imkoniyati bor. U sizga bu deformatsiyadan xalos bo'lishga yordam beradi va farzandingiz yana erkin va to'g'ri yurishni boshlaydi.